страшними. Мен берген сетте айып жанны. Лёгкі мене тегішілі хамы нарсырлар ұштыны. Yashisan qachonga chadard sen uchun begona bo'lgan tuyg'ular shu soxtalik ortida yotgan edi qasamlar sen mening katta zaif tomonim bo'lgansan men seni deya hamma narsadan voz kechganman oramiz sovuq xuddi seni gaplaringdek qo'llarim qaltiraydi xuddi seni lablaringdek miyamda qolib ketgan o'sha soxta va'dalaring jirkanch xiyonat qiz sen ham yurakka berkingansan ayt sevmagansan sen pulni tanlagansan maskalar yechilishi oddiy holat bo'lib qoldi oxirgi payt ketish uchun qilindi har xil gap tugatish haqida aytilgan har xil misollar aqlimga sig'maydi men xiyonating bilmasam makringa aldanib yurardim yosh bola bo'lib aqlimga haligacha sig'dirolmayman ishon bag'rimga berkingan zaif kichkina deb o'ylardim xiyonat mayli hatto yolg'onga kuchi yetmaydi so'ngida dushmanimdan kutmaganimni u berdi aqlimga haligacha sig'dirolmayman ishon bag'rimga berkingan zaif kichkina deb o'ylardim xiyonat mayli hatto yolg'onga kuchi yetmaydi so'ngida dushmanimdan kutmaganimni u berdi men bilan yurgan paytda hech kimni qo'li yetmasdi hozircha yo'qsan eshitdim yetmagan qo'l qolmabdi hech narsa bo'lmagandek yurishda senga tengi yo'q hatto dugonalaring bilardi meni sevgimni bir kunni kayfni tashlashimga ishonardim lekin sensiz yashashimga ishonmasdim aqlimga sig'masdi do'stlarim men bilan ichaman yana alamdan unutishni xohlaganim sari esimga tusharding qo'shilib aytiladi sen uchun atalgan trekni dunyoga jar solaman vafosizligingni sukka ozgina yo'q bo'lsam o'rtoqlarimga tel qilarding meni izlarding xavotir olarding sen qo'rqarding a hozir bir umr yo'q bo'lib ketishimga rozi daji hayvonlar ham bunchalik jirkanch chiqmaydi sen ham kimlarnidir jufti haloli bo'lasanda jufti so'zi mayli lekin haloliga arzimaysan aqlimga haligacha sig'dirolmayman ishon bag'rimga berkingan zaif kichkina deb o'ylardim xiyonat mayli hatto yolg'onga kuchi yetmaydi so'ngida dushmanimdan kutmaganimni u berdi oktyabr bu shunchaki biz yoqtirgan oy yokida shunchaki mavzu emas o'rtoq oktyabrda ko'p xotiralar bor aniqroq tushuntirayin 4 yoshli sevgi har bitta qatori shunchaki emas yokida osmondan olingan erta emas oktyabr oyida u bilan tanishganman haqqi sevgini his qilganman mana vaqt o'tib o'sha bizni tanishtirgan oktyabrda biz ajraldik asradingmi men bergan teddi ayiqchamni yoki menga tegishli hamma narsalar uchdimi esingdami qordan yasalgan yurakcha sevgi bu qora ajal azobi qoldi qancha asradingmi men bergan teddi ayiqchamni yoki menga tegishli hamma narsalar uchdimi esingdami qordan yasalgan yurakcha sevgi bu qora ajal azobi qoldi qancha